Sanga syurpriz qilmoqchi edim-u. Hammasini beliga tepdingiz, kenayi. Uzr, kenayi, eringizni o'rtamizda hech nima yo'q. O'zlari aytganlari uchun majbur bo'ldim de rol o'ynashga. Kutilmagan bo'lsin dedim-da. Man bo'lsa mandan zerikdingiz deb o'yladim. Jindimisan? Qancha qiyin paytlarda yonimda bo'lding. San bo'lmaganingda balki bu kunlarga yetmasdim. Yaxshi kunlar kelganda hammasini unutib yuborsam, ko'r bo'lib ketaman. Ha, esingdami? Sanga mashina sovg'a qilaman deb va'da beruvdim. Sanga. Rahmat. Ha, buni olib kel, boshqatdan beri videoga olib olaylik, internetga qo'yib bitta ochko ishlab olay, ha? Bu hayot seni menga berdi.